Nima bu endi? Nima qilibdi? Ko'rmayapsan mashina qo'yib ketganini. Chiqsangiz bo'ladi, oldinga orqaga, oldinga orqaga qilib. Ha, bo'pti, qarab tur. Amallab chiqib olaman. Yo, o'zim chiqazib beraymi? Rahmat, bilamiz qanaqa haydashingizni. Qarab tur, o'zim chiqaman. Mayli, xo'p. Yuring, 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 yuring. Ay, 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 ay. Ay, doktorga Nima bo'ldi? Hozir to'xta. Ay, eslatadingiz. Kel oqa. O'tir, o'tir oqa. Ha, kasal, yotibsanmi? Men aytgan narsani olib keldingizmi? Olib keldim mana. Ay! Voy, vahima qilma. Oyog'im ustiga o'tirib oldingiz. O'tirganim yo'q, jinni. Nima bo'libdi senga? Oyoqlarimchi majaqlanib ketibdi. Yo'q, e. Hamma suyaklarim sinib ketibdi. So'radi mendan kim qildi buni deb. Nima deding? Shukur qiling, aytmadim sizni. 0.2 qilish kerak deydi menga. Yo'q, yo'q, qo'ying, qilmang dedim. Yo'q, e. Hayotingizni qutqardim. Bilsangiz bilarsiz. Rahmat. O'g'limni krossovkamni berib yuboring. Nima? Xizmatkor ko'ryapsanmi? Oyog'im bosib ketganingizdan keyin olib berasiz-da. Oyog'im bosib ketishdan oldin o'ylash kerak edi. Kerak bo'lsa xizmatkor bo'lasiz. Olib bering, olib bering. Nima deyapsan? Bor o'zing ol. Olib berasizmi? Yo'q, 0.2 qo'raman hozir. Ha, bo'pti. Voy. Nima qolsa? Boring menga ovqat olib keling. Qornim ochib ketdi. Ko'ngillari yana nimani tusiydi? Shashlik. Shashligingiz kelyaptimi? Sen toza shantaj ekansan, a? Yo'q. Bo'pti, hozir olib kelaman endi. Ey, bananingni ham. Alamni olish mana shunaqa bo'ladi. Sinfdosh qalaysan? Qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Nima qilib yuribsiz bu yerda? Ha, jiyanim ko'rishga keluvdim. Ha, ana bu 202-palatadagi qizmi? Rosa erka qilib qo'yibsizlar. Ish qilib aytib qolmasin-da. Yaxshi ko'rgan yigiti bor ekan, yoshi kattaroq. Ha, ha, ha. O'shani aldayman deb yolg'ondan yotib olgan. Uff, iltimos qilib yig'lagani uchun yordam berdik. Yo'q, e? Hech nima qilmagan unga. Ja buncha erkalatmanglar. Bo'pti, mayli, rahmat, ko'rishamiz. Voy! Endi Ay. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Yiqildingizmi? A, xudo bor tepada. Ha, endi qanaqa davolansang, nima qilsang, ko'p. Meni aybim yo'q. Xo'pmi? Yaxshi yoting, yaxshi dam oling, tuzalib keting. Bo'pti, sog' bo'ling. Ay. Ketasizmi? Go'zal. Battar bo'l. Nima bu endi? Nima qilibdi? Ko'rmayapsan mashina qo'yib ketganini. Chiqsangiz bo'ladi, oldinga orqaga, oldinga orqaga qilib. Ha, bo'pti, qarab